Huawei kompaniyasi IT sohasida mutaxassislarni tayyorlashga ixtisoslashgan oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlikni kengaytirmoqda. Xususan, 2021-yil yoshlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida O'zbekistondagi oliy ta'lim muassasalari bilan yana ikkita memorandum imzolanishidan boshlandi. Huawei kompaniyasi vakillari Amiti universitetiga tashrif buyurdi. Bu yerda o'zaro faoliyat istiqbollari muhokama qilindi. Unga ko'ra, Huawei kompaniyasi vakillari IT sohasidagi bo'lajak mutaxassislarning malakasini oshirishga qaratilgan ma'ruza va tadbirlar o'tkazadi. Bu uchrashuvda biz universitet va kompaniya o'rtasidagi hamkorlikni, kelajakdagi rejalarimizni kelishib oldik va o'ylaymanki, bu rejalar asosida kompaniya uchun ham va universitet uchun ham juda foydali bo'lgan ikki tomonlama kelishuvlarga erishdik. Bu kelishuvlar davomida universitet talabalari uchun qo'shimcha loyihalar yoki kompaniya uchun qo'shimcha mutaxassislar yetishtirib berish bo'yicha juda ko'plab ishlar amalga oshiriladi. Biz bu kabi hamkorlikni juda ko'p kompaniyalar va tashkilotlar bilan birga qilyapmiz va talabalarimiz uchun kerak bo'lgan imkoniyatlar va loyihalarni yetkazib berishda o'zimizni maksimal darajada imkoniyatlarimizdan foydalanamiz. O'ylaymanki, bu kabi hamkorliklar talabalarni kelajakda o'zlarini o'rnlarini topish va yaxshi mutaxassis bo'lib yetishib chiqishlari uchun imkoniyatlar yaratib beradi. Amiti universiteti rektori bilan uchrashish hamda hamkorligimizni muhokama qilish men uchun juda katta sharaf. Universitetda zamonaviy texnologiyalardan foydalangan holda faoliyat olib boruvchi ko'plab o'qituvchi va iste'dodli talabalar bor. Ular bilan birgalikda IT sohasida turli loyihalarni amalga oshiramiz degan umiddaman. Mana shunday do'stona muhitda hamkorlik to'g'risidagi memorandum imzolandi. Yana bir muhim voqea esa Yodju Texnika Universitetiga tashrif bo'ldi. Tashrif doirasida tomonlar o'rtasida muzokaralar o'tkazildi. Universitet rektori ta'kidlaganidek, memorandumning maqsadi ilm-fan, ta'lim va ishlab chiqarishni uyg'unlashtirishdir. Мы ожидаем, что наши студенты будут проходить стажировку. Bizning talabalarimiz stajirovka o'tib malakalarini oshiradi hamda zarur bilim va ko'nikmalarga ega bo'ladi. Ma'lumki, Huawei bugungi kunda elektronika va telekommunikatsiya sohalarida yetakchilik qilmoqda. Bizning talabalarimiz o'qishni bitirishi bilan ishga qabul qilinishiga ishonamiz. Bugun men ilk marotaba Yoju universitetining yangi binosini ko'rishga muyassar bo'ldim. Bu yerda talabalar uchun juda yaxshi sharoitlar yaratilgan. Har yili kompaniyamiz O'zbekistonda ta'lim sohasini qo'llab-quvvatlashga o'z hissasini qo'shib keladi. Biz O'zbekistonda kiberxavfsizlik va sun'iy intellekt kabi sohalarda kadrlar salohiyatini rivojlantirishga yosh iqtidorlarning ilmiy salohiyatini jalb qilgan holda ekotizim yaratish maqsadidamiz. Buning uchun ushbu yo'nalishdagi universitetlar bilan hamkorlik qilishdan manfaatdormiz. Eslatib o'tamiz, Huawei kompaniyasida mehnat qilayotgan mahalliy xodimlarning 70% Toshkent axborot texnologiyalar universiteti bitiruvchilaridir. O'tgan yildan boshlab Toshkentdagi Inha bitiruvchilari ham Huawei jamoasiga qo'shila boshladi. Ular orasidagi ko'plab yosh mutaxassislar Seeds for the Future loyihasining bitiruvchisidir. Bu yil mazkur loyihada Yoju va Amiti universitetining talabalari ham qatnashadi.